Salamatmısızlar, hörmətli oxucular, qandaqsızlar, yaxşımı? Meni yaxşı anlatamsızlar? Əgər yaxşı anlayatsa, bir plus qoyutinglar. Salamatmısızlar? Meni yaxşı anlatamsızlar? Bugun biz darsimizda to'g'ri va aksiy proporsional beqiyimlilik degan mavzuni o'tamiz. Qaniyamiz asta boshlayveraylik darsimizni. Bizda-chi bundaq misollar keltirib ko'rsatay. Yarım miqdorlar bir-biriga to'g'ri proporsional bo'ldi, yarımlari bo'lsa aksi. Uni qanday aniqlaymiz desanglar, eng yaxshisi albatta bundaq bir hisob ko'rsatsam bo'ldi. Sizlar kunda 5 hisobdan, 10 hisobdan, 15 hisobdan deb jix hisobdan chiqqansanglar, matematikani shunchalik jix yaxshi tushunsizlar, durustmi? То есть qanchalik jix hisob chiqqansanglar, shunchalik jix biliminglar bo'ldi. Mana bu yerda ikkita miqdor bor. Hisoblar soni va sizlarning biliminglar. Va mushu ikki miqdor bir-biriga to'g'ri proporsional. Agar ikki miqdorning birisi o'sib, ikkinchisi o'ssa, undaq miqdorlarni biz to'g'ri proporsional deb ataymiz. Agar представьте себе endi tortikni. Tort yesanglar, kichik bo'lib qoldi, yo'g'otay. Naq bir tortikni olaylik. Agar bu tortni 3 o'quvchi yesa, masalan 5 minut yeydi deylik. 3 o'quvchi. Biroq sizlarning do'stlaringlar jixsizlar yomon mehmonlarni jix chaqirib atsanglar, bu tortikni deb, например, bo'laylik 1 2 3 4 6 o'quvchiga. Понятно дело, 6 o'quvchiga tortni bo'lgandan keyin 6 o'quvchi bu tortni chapsanaroq yeydi, durustmi? 5 minutdan kam yeydi. Masalan, shikasi o'sdik, men 2,5 minut yeydi deymiz. Shu vaqtida o'quvchilar soni o'sdi, tortni yeydigan vaqt azaydi. Mushtaq miqdorlarni biz bir-biriga aksi proporsional beqiyimlilik deb ataymiz. Endi normal bir hisoblarni chiqaraylik sizlarning maktabdagi darsliginglardan. Birinchi hisob nomer 152 bo'lsin. Bunu sal tarmashib qoldi. Nomer 152. Darsliklaringlar bo'lsa ichinglar va hisobning belgini qaranglar. 152 hisobda bunday deydi. Agar samolyot 30 minutda 300 kilometr uchib o'tsa, moshundaq ildamlik bilan u 1 soatda qancha kilometr uchadi? To'ka birinchisini qarashib turaylik. Shu vaqtda bunday yozib olsak bo'ldi. 30 minutda qanchalik yo'l mangdi ekan? 300 kilometr uchdi deydi. 300 kilometr. 1 soat endi meyda miqdorlar birdek bo'lish uchun davaychi sразу 1 soatni biz 60 minut deb aytaylik. Shu vaqtda 60 minutda qancha kilometr yo'l mangdi deb savol moshundaq. Endi logik o'ylaylik, qaranglar. Qanchalik biz shundaq ildamlik bilan deydi. Qanchalik vaqt jix bo'lsa, 30 bo'lgan, potom 60 bo'ldi. Vaqt o'sdi, durustmi? Vaqt ko'paygan sari bizning mang'an yo'limiz to'ji o'sidi, ashtaqku. Mushu ham важно. Strelочкалар ikkalasi bir tarafga qarsa, biz buni to'g'ri proporsional deymiz. Ikkalasi to'van qarsa, to'ji to'g'ri proporsional miqdorlar deb atildi. Endi buni proporsiya orqali yozib olsak, bunday yozamiz. 30 ni bo'lib etmiz 60 ga, u bo'ldi teng 300 bo'lingan x ga. To'g'ri proporsional bo'lsa, как есть ko'chirib yozamiz. 30 ni 60 ga bo'lamiz, 300 ni x ga bo'lamiz. Endi bu yerda davaychi men bilan birga x ni izlaylik. X ni tepish uchun krestchikam ko'paytsak,
60'ны көпейтimiz 300'ge, bölümüz 30'ga. Любойны qısqartsаңlar bo'laverdi ki 60'ны 30'ga bölürsаңlar 2, 2'ni 300 көпейтсаңlar çıktı 600 километр. Конечно, sizler могли сразу догадаться. 30 minut, 60 minut 2 hassa vaqt o'sgandan keyin mang'an yo'limiz тоже 2 hassa o'sidi. Tushundinglarmi birinchi hisobni? Ketdik dальше. Nomer 154 endi. Nomer 154. Nima deydi bu yerda? Agar 13 kilogram havoning hajmi 10 metr kub bo'lsa, u chaqda uzunligi 9 metr, kengligi 4,5 metr va egizligi 2,7 metr bo'lgan bölmedagi havoning massasini tepinglar deydi. Yozaylik. Shu vaqtida agar hajm 10 metr kub bo'lsa, 10 metr kub havoning massasi 13 kilogram deydi. 13 kilogram. Endi bizda eng bir bölümümüzning uzunligi, kengligi, egizligi berilgan ekan. Uni отдельно hisoblab olaylik. Nima deydi bu yerda? Tak, kengligi 4,5 A deb qo'yay. Uzunligi to'xtab turinglar. Uzunligi 9 metr va egizligi 2,7 metr bo'lsa, o vaqtida давайте hajmni tepib olaylik. Hajm tepish uchun A ni ko'paytimiz, B ga ko'paytimiz, C ga. Shu chaqda ko'paytaylik 4,5 ni ko'paytimiz 9 g'imi, ko'paytimiz 2,7 ga. Tak, 45. 109 ming, bu 109,135 metr kub. Shu vaqtida mega yozmay 109,135 metr kub bo'lsa, uning massasi qanchalik? X deylik. Endi bu yerda ko'ryapmiz. Hajm 10 bo'lgan, potom 109 kopeyka bo'ldi. То есть hajm o'sdi. Endi hajm qanchalik o'ssa, uning ichidagi havoning massasi тоже o'sidi, durustmi? Bu опять bizda ikki miqdor nima bo'ldi? Bir-birsiga to'g'ri proporsional miqdorlar bo'lib chiqdi. Shu vaqtida biz proporsiyani 10 bo'lingan 109,135 teng 13 bo'lingan x deb yozib olamiz. Bu yerda endi x ni tepish uchun krestchikam ko'paytsak 109,135 ni ko'paytimiz 13 ga bölüvitimiz 10 ga. Endi sizlar akkuratni buni ko'paytib 13 ga ko'paytib, endi 10 ga bölüşib o'ng'ay. Просто peshni yo'tkayvitsizlar. Ashta chiqarsanglar x teng bo'ldi ekan 142,1155 kilogram. Endiki hesap nomer 158. Yaxshi tushungan bo'lsalar, молодцы. Davomlashtiramiz. Stadion selishga bag'ishlangan maydonni 5 buldozer 7 soatda tozaladi. Mushu maydonni shundoq emgak unumdorligi saqlagan holda 7 buldozer qancha vaqtda tozalaydi deydi. Nomer 158 bunda yozib olamiz ekan. 5 buldozer ishni 7 soat bitirdi ekan. Bu yerda главное buldozerni aslida soatni aslida yozilishi kerak. Shu vaqtda 7 buldozer ishlasa, u vaqtida ishning hammasini qancha soatda bitirdi deydi? X soatda. Endi qaranglar, bu yerda buldozerlar soni o'sdi. Shu vaqtida qanchalik jih buldozer ishlasa, shunchalik chapsan bitadi ish, durustmi? Shu vaqtida ularning chiqarish vaqti azaydi. Mana bizda наконец-то aksi proporsional miqdorlarga hisob chiqdi deydi. Shu vaqtida nima qilamiz ekan? Biz abaykindeklar so'ng tarafini
5 bölüngen 7 deb yezib almaz. Biroq endi buni strelchkasi töven qaratudiq u. Bizga kerak только yuqori strel qaraganda biz yuqori qarash uchun buni 7 bilan x ning o'rin almashtirib yozamiz. Endi x ni bo'lib etmiz 7 ga. Mana shu yerdan x ni tepish uchun krestikim endi ko'paytsak, proporsiya bilan 5 ko'pay. Oy, nima qilib qo'ydim, durust qildimmi? Durust yozdim-da, 5 bölüngen 7, ama yerda x ni durust. 5 ni 7 ko'paytib 7 ga bo'lib atsak, 7 7 qisqara ketib qoldi 5 soat. Действительно, buldozer qanchalik jiq bo'lsa, vaqti shunchalik azaydi. Все нормально. Miqdorlarni durust qo'yib chiqdik. Endi hesap nomer 164. 3 kilogram ho'l kofe denidan 2,5 kilogram quritilgan kofe deni elindi. 1 kilogram quritilgan kofe denidan elish uchun qancha kilogram kofe deni kerak deydi. Shu vaqtida 3 kilogram ho'l kofedan qanchalik chiqadi ekan? 2,5 kilogram, endi yarim kelsa qurib havo ketadi. 2 kilogram quruq chiqdi ekan. Quruq kofe chiqdi. Endi внимательно qaraymiz, nem berilgan yana 1 kilogram quritilgan kofe. То есть men уже mega 3 ning ostiga 1 emas, 2,5 ning ostiga yozmayman. 1 kilogram kechirsa kilogram quritilgan kofe elish uchun qanchalik ho'l, qancha kilogram ho'l kofe kerak deydi. Bu miqdorlar qanday? Beqindiliq. To'g'rimi, aksimi? Buning uchun qaraymiz, qaranglar. Kofening 2,5 kilogram bo'lgan 1 kilogram kofe, quruq kofening massasi azaydi. Uning uchun, значит, ho'l kofedan тоже azroq qanchalik azasak shunchalik az chiqadi-ku. Bular опять nima bo'ldi? Bir-birisiga to'g'ri proporsional. To'g'ri proporsional bo'lgandan keyin просто ko'chirib yozamiz. 3 bo'lingan x teng 2,5 bo'lingan 1. Endi bu yerda x ni tepish uchun как обычно крестиком 3 ko'paytirilgan 1 bo'lingan 2,5 x teng bo'ldi. Endi 3 ni 1 ko'paytsanglar 3, 3 ni 2,5 ga bo'lsanglar ровно chiqmaydi, но можно записать вот так. 2,5 degan это 2 dan 5 ku. Da. O'rin almashtirsak, meyda chiqdi. Oy, bu yerga yozamayman, meyga yozay. X teng 3 ko'paytirilgan 2 bo'lingan 5. Shu vaqtida x chiqdi 5 dan 6. Bu noto'g'ri kasr. 10lik kasrga aylantirib yotsak 1,2 kilogram. Mana shunchalik ho'l kofe alsanglar 1 kilogram quruq kofe chiqadi ekan. Endi hesab nomer 166. Piyoda adam 3,6 km/soat ildamlik bilan yurib 2,5 soat yo'lni mangdi. Sразу yozib olaylik. 3,6 km/soat ildamlik bilan yo'lni qancha soatda mengibdi? 2,5 soatning ichida mengibdi. Agar deydi 4,5 km/soat ildamlik bilan mangsam, km/soat ildamlik bilan mangsa, u mushu yo'lni qancha soatda mengib chiqadi? Qaranglar, ildamlik o'sdi, durustmi? 3 ta 6 bo'lgan 4,5 da bo'ldi. Ildamlik qanchalik jiq bo'lsa, значит biz berilgan одинаковый yo'lni shunchalik chapsan o'tib chiqamiz-ku. Значит bizning maytga vaqtimiz nima qilyapti? Azyapti. Strelchkalar har xil tarafga qaragandan keyin bular aksi proporsional miqdorlar bo'ldi. Endi bu yerda x ni tepish uchun nima qilamizki? 3,6 ni bo'limiz 4,5 ga teng. Mayda o'rin almashtiramizda yozamiz. X bo'lingan 2,5. Endi yana krestikim ko'paytib yetaylik. Qoldi bizda 3,6 ko'paytirilgan 2,5 bo'lingan 4,5. Qisqartaylik, любимый ishimiz bizning. Masalan, 4,5 bilan 2,5 ni 0,5 ga qisqartib yatsanglar, mayda 5 qoldi, mayda 9 qoldi. Ne обязательно 10lik kasrni 10lik 5 ni yetishgan.
Onluk bilan onlukni qisqartib etdik. 3,6'ni 9'ga bölseler kaldı 0,4. No şu başka qisqaradigan sanlar yok. Şu vaqtida x teng 0,4'ni 5 köpetsenglar 25'ni bir sanga yo'tkazsanglar prosta 2 kaldı. Şu vaqtida 2 saatni mangdi ekan. Tushunishlikmi 166-hesap. Endi oxirgi 167-chi qirtel oxirgi degani bilan u uzun hisob nomer 167. Tərəfinin uzunluğu 3 cm, 6 cm, 2,5 cm, 7,8 cm bo'ldigan kvadratning perimetrini hesaplama deydi. Kvadratning perimetri va tərəfinin uzunluğu to'g'ri proporsional miqdor bo'lamdi deydi. Yez qo'yaylik. Bizda kvadrat berilgan ekan bunda. Har xil kvadratlar. Birinchi kvadratning ta'rifi 3 cm ekan. Ikkinchisining bo'lsa 6 cm. Uchinchisiniki 3,5, kechirsizlar 2,5. Yanini belgi to'rtinchisi deyla qo'yay 7,8 cm. Bo'ldigan kvadratning perimetrini hisoblaymiz. Ну, давайте topaylik. P1 deb qo'yaylik. O'sha kvadratning perimetrini tepish uchun prosta biz mana shu bir tarafini 4 ga ko'paytyapmiz. O'sha vaqtda 4 ni ko'paytamiz 3 ga. 12 cm. Ikkinchi kvadratning perimetrini tepish uchun 4 ni ko'paytamiz 6 ga. Понятно, 24 cm. Uchinchisiniki 4 ko'paytilgan 2,5. Chiqdi prosta 10 cm. Oxirgisi D'sida 4 ni ko'paytamiz 7,8 ga. 4 ni 7,8 ko'paytsanglar qancha bo'ldi? 28 32 31,2. Endi qaranglar. 3 6 perimetr kvadratning qiri o'sganda perimetr тоже o'syapti, durustmi? Shu vaqtda biz nima deymiz? Perimetr bilan kvadratning qiri bir-birsiga to'g'ri proporsional miqdorlar deb ataymiz. Birinchi punktni yasab etdik. Ikkinchisi deydi, agar kvadratning tarifini 4 hassa, 5 hassa, 6 hassa, 9 hassa uzatsa yoki bo'lmasa kemitsa, u chaqda uning perimetri qancha hassa o'zgardi? Ko'raylik. Maydonni deydi. S 4 hassa uzartaylik. 4 hassa. S 2 deb qo'yaylik. 4 ko'paytirilgan S1. Shu vaqtida maydon va kvadratning qirining formulasi S dan A kvadrat qo. Agar maydon 4 hassa o'ssa, demak bizning bunu tarifimiz A tarifimiz 2 hassa uzartildi, durustmi? 2 hassa uzartildi. Shu vaqtida agar uzunligi bir qiri 2 hassa uzartilsa, o vaqtida perimetr тоже 2 perimetrning formulasi 4 ko'paytirilgan A ko'rasizlar, perimetr bilan uzunligi bir-birsiga to'g'ri proporsional. Shu vaqtida bu yerda yozamiz 2 hassa uzurdi. Kemisa kemidi, shu. To'g'risami 5 6 9 larni aşağı qo'yib chiqsizlar. Uchinchi punktda bunda deydi. Tarafining uzunligini 2 detsimetr, 4 detsimetr bo'ldigan kvadratning maydon tepinglar. Tak, tarafining uzunligi 2 detsimetr bo'lsa, o vaqtda kvadratning maydon qancha bo'ldi? Buni yig'ib achay. Shu hisobning 3-punktini chiqaryapmiz bolalar. Agar bir tarafi 2 detsimetr bo'lsa, o vaqtda maydon qancha bo'ldi? Конечно же, 2 ni kvadratlayotsalar 4 detsimetr kvadrat bo'ldi. Ikkinchisining deydi 4 detsimetr bo'lsa, ikkinchi kvadratning o vaqtida uning maydoni 4 ning kvadrati 16 bo'ldi. Nima qildik? Hassaladik. Kvadratladik. 2 ning kvadrati 4, 4 ning kvadrati 16. Uchinchi tarifini bo'lyapti. 7 bo'lsa, 7 detsimetr bo'lganda
Vaqtida maydani 49 detsimetr kvadrat bo'ldi. Ну и последний oxirgisi mayda 10 detsimetr bo'lsa, u vaqtida 10 kvadrati 100 detsimetr kvadrat bo'lib chiqdi. Bu yerda nima deymizki, shu vaqtida kvadratning maydani tarpining kvadratiga to'g'ri proporsional. Shu, mushuni bilan bugungi to'g'ri va aksi proporsional hisoblarning bitdi. Agar savollaringlar bo'lsa, обязательно kommentariyaga yozib qo'yinglar. Dars sizlarga yaxshi ungan bo'lsa, конечно, like qo'yishni unutib qolmanglar. Xo'sh, salomat bo'linglar.